Albatta bu borada sizlarning eng yaxshi kunlaringiz va to'y bazmlaringizni o'tkazishda Donor Cinema sizlarga yordam beradi va Ziyola Pazralini jamoasi esa hamisha sizni baxtli kuningizda xonadoningiz mehmoni. Unutmang, siz tabriknoma murojaat qilmoqchi bo'lsangiz mana bu raqamlarga. Agar professional darajada to'y bazmlarini o'tkazish uchun sizga zo'r syomkachilar kerak bo'lsa, albatta Donor Cinema sizga bu borada yordam beradi va mana bu raqamlarga murojaat qiling. Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilarimiz, barcha-barchangizga alo kayfiyatlagan holatda hozirdagi biz Zilola Pazralini jamoasi Taylok tumaniga keldik. Bugun o'zlarining baxtli ayyomlari nishonlayotgan aziz otajonimiz Alisher otajonimizni bugungi tug'ilgan kunlari bilan, albatta u kishining umri yo'ldoshlari nomlaridan, farzandlari nomlaridan tabriklaymiz. Shu bilan birgalikda jaja asalimiz Abu Bakrjonni ham tug'ilgan kuni bilan tabriklaymiz. Tayyor bo'lsangiz ketdik. bestmusic.uz Qoyalarning toshlariga qadam bossam izim qolgay, nara tortsa hayqirsa samolarda so'zim qolgay, gar tikilsam quyon oshga day botib ko'zim qolgay, chunki otam tog'im bor, onam duo bog'im bor, quloch otib falakka burgut kabi uchgayman, zib yetti olamni shamol bo'lib uchgayman, gar istasam erkalanib oy mamoni uchgayman, chunki otam tog'im bor, onam duo bog'im bor, chunki otam tog'im bor, ey onam duo bog'im bor. Qaynagan sahrada oftob o'tmas boshimdan, balogirdan malaklar bir zum ketmas qoshimdan, aytganim cho'q kuydirmangiz, tosh chiqmaydi oshimdan, chunki otam tog'im bor, onam duo bog'im bor, g'animlarning toshlari boshlarimni yorolmas, daryo bo'lib oqsam men
sebep bir olmaz. Sokmaklarda yulbars ham menga qarshi borolmaz. Chunki otam tog'im bor, onam duo bog'im bor. Chunki otam tog'im bor, onam duo bog'im bor. Onam duo bog'im bor, chunki otam tog'im bor. Assalomu alaykum, fazli xodimi yig'ilgan aziz mehmonjonlar, aziz onajonlar, otajonlar, opajonlar, singiljonlar, aziz akajon va ukajonlarimiz. Biz Zilola Pozdravleniy jamoasi bugun mana shu xonadonning aziz insoni qiblagohi Alisher otajonimiz va jajji shahzodamiz Abubakirjonni tug'ilgan kuni bilan tabriklash uchun keldik. Chiroyli qarsaklar va mana shu ikki vaqtli insonimizni yonimizga chorlaymiz. Qorong'idir dunyo ham. Otam bo'lmasa agar mening ko'zlarimda ham. Otamiz ham g'animat yo'qlab keling har vaqt. Onam bilan o'tirarga yig'lashdan behoja deya. Assalomu alaykum aziz otajonimiz. Avvalambor mana shunday chiroyli kuningiz, shukrona kuningiz muborak bo'lsin deymiz. Bugun biz sizni aziz farzandlaringiz va yurtdoshingiz nomidan tabriklash uchun keldik. Bu hayotdagi jamiki ezgu so'zlarni, eng go'zal so'zlarni bar-barini faqat sizga aytamiz. Iloho, umringiz uzoq bo'lsin. Oilangiz baxtiga, barcha nabiralaringiz baxtiga hamisha sog'u salomat bo'ling deymiz. Va mana shu jajji asal to'yimizni ham bugungi tug'ilgan kuni ilk yoshi bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Alloh bergan umrni baxtli. Eng muhimi esa hayotda nimaiki niyati bo'lsa, baribariga hech qanday qiyinchiliklarsiz erishini Allohdan so'rab qolamiz. Otajon, yana bir bor mana shunday shukrona kuningiz muborak bo'lsin deymiz. Va albatta har kimga ham nasib etilayotgan aziz ota-onalar boradigan eng ulug' ya'niki o'sha buyuk qadamgoh har safariga ham sizni ham yuborish farzandlarga ilohim nasib aylasin deya ushbu sovg'ani sizga beramiz. Otajon, muborak bo'lsin, marhamat. Mana shu o'yinchoqni taqdim etamiz. Faqat o'ynab xursand bo'lib yursin asalimiz tug'ilgan kunlar bilan. Barchaga mana shunday ulug' kunlar muborak bo'lsin. Va bu xonadonga yig'ilib turgan aziz mehmonlarimizga esa xush kelibsiz deymiz. Navbatdagi chiroyli sovg'ani beramiz. Aynan mana shu otajonimiz va asal shirin to'yimiz. Ilk shirinligimizni birgalikda otajonimiz va Abubakirjon bilan birgalikda kesamiz. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin deya baland qarsaklar bilan marhamat. Bana bir de
Rahmatimiz seni bir bor mana shunday chiroyli urug' xullar muborak bo'lsin. Aziz otajonimiz farzandlaringiz baxtiga sog' salomat bo'linglar. Aynan ilk she'rimizda mana shu farzandlar va sizni juda ham yaxshi ko'ruvchi umringdoshingiz onajonimiz nomidan qabul qilasiz. Boshimda so'rab oldim bor. Shukr baxtliman. Duo qilguvchi yagona zotsiz. Allohiga meni so'rasam faqat roziligingiz sabab erishganimsiz. Bu hayotda neki umid bo'lsa, yagona suyanchig'imsiz. Yiqilgan mahal tirgagim, yig'lasam ko'zyoshim artguvchiyimsiz. Allohdan so'rayman, yagona o'tinch baxtimga sabab bo'ling aziz otalarsiz. Mehnatlaringiz sabab rohatda yurib farzandlik burchimni ado qilayin otajon. Boshim yerga tekkuncha oyoqlaringiz ostida boshim egayin. Bu hayotda yagona suyangan otajonimdirsiz. Umringiz uzoq bo'lsin, hayotda kulib yashang, dardlardan uzoqda doimo yayrab yashang. Azizim, mehribon otajonimdirsiz. Baxtimizga doimo bor bo'ling deymiz. Xudodan yagona o'tinchim shu. Farzandlar ko'z yoshga ko'milib yotmasin. Aziz ota-onamni asra Xudoyim. Baxtimizga doimo bor bo'lsin. Otajonimiz bu farzandlaringizni nazardan edi. Alloh ularning huzurini ko'rib yurish, ularning baxtlariga sog' salomat bo'lib, eng go'zal kunlarda o'zingiz bosh bo'lib yurish hamisha sizga nasib aylasin deymiz. Otajonim, sizga bir savol bermoqchi edim. Har kim mana shunday chiroyli kunga Allohdan nimanidir so'rar ekan, qarang, shunday bir shukrona kunda Allohim sizni mana shu kunga yetkazdi. Bu kunga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Armon ila mana shunday kunlarga yetmay o'tganlar ham bor. Siz bugun mana shunday kunlarga yetdingizmi? Demak, Alloh nazar qilgan insonsiz. Tirikda qanday yerdingiz bu otajon? Hamma kim nima niyat qilsa, hamma o'z niyatiga yetsin. Ya maniyo. Hamma xohlama bo'lsin. Bu bakadan qarta yetib ketgan. Sizlarga katta rahmat. Hamma sog'salomat. Rahmatimiz botulgan kunlar muborak bo'lsin aziz insonlarimiz. Abu Bakr asalimizga ham Allohim uzoq umr bersin. Men seni dunyoga keltirib shu on Allohdan umidim katta bolajon. Deyman baxtimga har on sog' omon bo'lgin aziz bolajon. Muhimi otangga, onangga munosib bo'lgin. Hech qachon hech kimni ko'nglin ranjitmagin. Sen shunday inson bo'lmaganga emas, eng avvalo otangga o'xshagin. Men seni dunyoga keltirib shu on Allohdan so'radim yolg'iz bolajon. Ishonchim, suyanchim, aziz yagona baxtimga bor bo'lgin. Shirin bolajonim, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin deymiz jaji asal to'yimizga. Iloho, shunday bir yigit bo'lsin, shunday bir polvon asalimiz bo'lsin ki, toki hammaning havasi kelsin, vatanimizga, xalqiga, mahallasiga doimo yordami tegadigan bir aziz farzand bo'lishini chindan so'raymiz. Muhimi iymonli, vijdonli, pok niyatli bo'lishini chindan so'raymiz. Marhamat aziz insonlarimiz, agar sizlarda ham so'z navbati bo'lsa, sizlarga beramiz. Assalomu alaykum, mehmonoyi atirim azizim bo'ling. Hamdun va rahmat. Hamina hamishaga ko'p sog' salomat. Yaxshida. Sizga da. Hamina bir kosa, to'y qadar huzur-omon tilagan.
مهمونو خوش آمده تا نبالاشتا من خورمت که دارم دیتون رحمت اولاشت شما همین خجا اینم سری مهم بسوان سلامت گرده همین سرایی بچه هم با سایه هون شده همه با چیل نیت کشون باشد نیت کشون با اینویم راسته هم میشه مرات کشون برسه رحمت شما خورمت که دارم دیتون شما ده تو مهمونوی کرونی مگه این روز او که ما درال دنش من جوزه سولاگی من تو سولاگی شما مخیل هرینم کمون بوده هم و سخ سلاما سلیفتی کش بگردن شما ده تو شما ویدیو جو بیم شما هم بیم کمون را خودی کمون شما ده گوتون با رحمتیمز عزیزرمز من احنا شکران کنرمز جا البته وقتی شکر لدائی تیلیک جدا سمچرالی کلر مرحمت آتا جان هزگی ساوگلر باره که هم مبارک بسید خرسکلر در توشنه بس و شبرا ساوگلر نایی نوکا هر بای ما شده بایدن تر نکنی چرایلی کنم از این است خلار لیبره شو چون بچه بچه اگز نه است لکی رسم گیچه خرامان
مریم جان از تو وفا بیشکستی مریم جان با دیگران ایشستی مریم جان از تو وفا بیشکستی مریم جان با دیگران ایشستی مریم جان Ko'zlar baxtiyor kunlarni ko'rib yuringizmiz. Aziz insonlarimiz, bugun mana shunday
چرایلی با دسترخان اطراف دو اترگیری که ما سبو دسترخان اطراف دو اترگیری مزدین اساسی سبب چریسا میخربان اتا جانماز و منو جاجی اصالتوریم شهرزادماز ابو باکر جان بولده که بچه بچه ماز و خاندان ده بر مقصد اله بر چرایلی نیتلر اله کرگیری که ماز اله خو اتا جانماز و ابو باکر جان یا الله خمزا خمار بیرسن ما خواما بر بریگی زیبایی میخر و قبط اعتبار یخشلیک سمیمیلیک سیزرنه ترکید مصدیمز عزیز انسانرمز ماشده و تاکین عمرمز بربرمزگی غنیمت دیگر غنیمت اکن مناشو عمرمزدین و تاکین عمرمزدین هیچ برمزده بر ساعتنه اطار لگی از اتقویلیک زیبایی توپلمز این قمت بایلگمزدر دوستلر یخشلرنه اوائی لفظ اقنی سلام دیگن سوزنیک سلماغن اقنی Olganga 100 soat yig'lab turguncha ona tiligida 1 soat yig'lang. Marhamat, mana shu otajonimiz uchun chiroyli sovg'a bo'lsin. Ushbu sovg'ani ham taqdim etamiz. Yana bir bor muborak bo'lsin aziz otajonimiz, mana shu chiroyli sovg'alar. Bu imon sizni o'zi yo'qlab kelsin deymiz muhimi salomatlik sizni tark etmasin. Bu hayotda topilmas eng qimmatbaho narsa bu salomatlik ekan. Men eng avvalo sizga salomatlikni tilab qolaman va doimo farzandlar baxtiga sog'u salomat bo'lib yuring. Onajonimiz bilan birgalikda eng go'zal baxtli kunlarni ko'rib yuring deymiz. Ota-ona farzandiga butun bir umrini bag'ishlab aytar ekan. Farzandlar esa hayotining hech bo'lmasa bir soatini ularga ajratib qo'ysin. Biz bu hayotda mol davlat topamiz. Eng chiroyli narsani topa olamiz, ammo unutmangki, ota-onani hech qachon topa olmaymiz. Shunday ekan, ularni borligida qadrlang, ularni borligida qadriga yeting. Zero, ertaga afsuslanib qolmaydigan sizlar bilan zibo birga bo'ldi. O'zingizni asrang azizlarim, tabassum sizlarni tark etmasa rahmat.